Termodinamikaning ikinci konunu bizga koinottagi hamma narsa tartipsizlikka intilishini aytadi. Va murakkab tizimlarda betartiblik odatiy holatdir. Shunday ekan, siz tabiiy ravishda koinotning betartib ekanligini kutasiz. Ammo shunga qaramay, biz vaqti bilan o'z-o'zidan paydo bo'ladigan tartib holatlariga guvoh bo'lamiz. Metronomlarning sinkronlashuvi, oylarning mukammal ravishda vaqt bilan muvofiqlashtirilgan harakatlari, chivinlarning bir vaqtning o'zida chaqnashi va hatto yuragingizning muntazam urishi. Tabiatning tartibsizlikka moyilligiga qaramay, bu narsalarning nima tartibga soladi? Ushbu video Kivicho tomonidan homiylik qilingan, ular haqida ko'proq ma'lumot videoning oksirida beriladi. 2000-yilning 10-iyunida Temza daryosining ustidagi yangi piyodalar ko'prigi Millennium Bridge Londonda katta hayajon bilan ochildi. Ammo odamlar ko'prikni to'ldirgach, u chap va o'ngga tebranib ketdi. Politsiya ko'prikka kirishni cheklashni boshladi, ammo bu faqat ko'prikka chiqish uchun uzoq navbatlarning paydo bo'lishiga olib keldi. Tebranish esa to'xtamadi. 2 kundan keyin 18 milyon funt sterling sarflangan ko'prik butunlay yopildi va yana 2 yil ochilmas edi. Xo'sh, nima sodir etdi? Uzoq vaqtdan beri ma'lumki, armiyalar ko'priklardan o'tayotganda bir qadamni buzishlari kerak. Bu 1931-yildagi bir voqeadan kelib chiqqan. 60-Rif korpusining 74 askari Shimoliy Angliyadagi Broughton Osma ko'prigidan yurib o'tayotganda, ularning sinkronlangan qadamlaridan ko'prik qulab tushdi. 60 kishi daryoga tushdi, ularning 20tasi suyaklari singan yoki miyasiga lat yedi. Yaxshiyamki, hech kim halok bo'lmadi. Ammo shundan keyin Britaniya armiyasi barcha askarlarga ko'prikdan o'tishda bir qadamni buzishni buyurdi. Endi Millennium ko'prigidan yurib o'tgan odamlarga qarang. Ularning aksariyati bir xil qadam bilan yurishmoqda. Ammo ular armiyaning bir qismi emas. Ular tasodifiy odamlardan iborat. Shunday bo'lsa-da, nima uchun ular birga yurishyapti? Va nima uchun zamonaviy piyodalar ko'prigi bunday katta yukni ko'tara olmadi? Buni tushunish uchun 150 yil orqaga qaytishimiz kerak. 1656-yilda mashhur Golland fiziki Christian Huygens 1 Martda ishlaydigan mayatnik soatini yaratdi. Maksad dengizchilarga qayerdaligini aniqlashda yordam berish edi. Kenglikni quyosh yoki yulduzlarning holatiga qarab aniqlash mumkin. Ammo uzunlikni aniqlash uchun siz qaysidir doimiy joydagi vaqtni ham bilishingiz kerak. Masalan, uyingiz portidagi vaqtni. Ammo o'sha paytdagi soatlar bir kunda 15 daqiqa atrofida notogri vaqt ko'rsatar edi. Shuning uchun ular amalda foydasiz edi. Huygensning mayatnik soatlari esa kuniga 10 yoki 15 soniya aniq edi. Huygensning rejasi soatlarni kemada osilgan ogir massaga biriktirish edi. Shunda ular to'lqinli dengizlarda ag'darilib ketmasdi. Uning rejasi 2 soatni o'z ichiga olardi. Shunda bittasi to'xtab qolsa yoki shikastlansa zaksira bo'lardi. Ammo u kasal bo'lib uyida dam olayotganda 1665-yilning fevral oyida ajoyib bir kashfiyot qildi. U 2 soatini stullarga o'rnatilgan yogoh nurlardan osdi. Soatlarni soatlab oldinga va orqaga tebranishini kuzatdi. Yarim soatdan keyin ular o'z-o'zidan sinkronlasha boshladi. Bitta soat bir tomonga tebranar ekan, ikkinchisi teskari tebranardi. Biri tik kelganida ikkinchisi tak kelardi. Shundan keyin u soatlarni buzishga urindi. Ularni sinkronlashuvdan chiqarib qo'ydi, ammo yana 30 daqiqa ichida ular avvalgidek birga ishlashni boshladi. Huygens bu galati soatlar o'rtasidagi hamdardlikni mayatniklar orasidagi havo oqimlari tufayli bo'lishi kerak deb o'yladi. Shuning uchun u ularning orasiga katta taxta qo'ydi, ammo ularning sinkronlashishi davom etdi. Buning havo oqimlariga aloqasi yo'q edi. U soatlarni ajratganda sinkronlashuv yo'q oldi, ularning vaqtlari bir-biridan uzoqlasha boshladi. Ammo ularni yana bir joyga qo'yganida sinkronlashuv qaytardi. Huygens 2 soatni bir-biriga bog'layotgan yogoch nur tufayli sinkronlasha boshlaganini tushundi. U 1 soatdan boshqasiga mexanik tebranishlarni o'tkazdi, ikkala osilator bir-biriga bog'lanib qoldi. Huygens birinchi bo'lib jonsiz obyektlarda bunday o'z-o'zidan paydo bo'ladigan sinkronlashuvni kuzatdi. Va u nima bo'layotganini sifat jihatidan tasvirlab bergan bo'lsa-da, faqat so'nggi bir necha 10 yilliklarda olimlar sinkronlash nazariyasini aniqroq tushuntirib berishni boshladilar. Siz bir nechta metronomlarni yengil tebranadigan platformaga qo'yish tajribasini ko'rgan bo'lishingiz mumkin va ularni sinkronlashtirmasdan ishga tushiring. Bu odamlar o'ylagandek oson emas. Ammo siz uni ishga tushirsangiz, bu juda sehrli.
Bu metronomlarning tabiiy chastotalari belgilanmas, lekin ular baribir vaqtda urishadi. Buning qanday ishlashini tushunish uchun avval bir nechta metronomlarni bir-biri bilan sinkronlashtirgan holda ko'rib chiqish osonroq. Katta massalar chapga tezlashganda, ular platformani o'ngga itaradi. Va ular o'ngga tezlashganda, ular platformani chapga itaradi. Shunday qilib, tizimning mas markazi har doim deyarli bir joyda qoladi. Endi, agar siz yana bir metronomni birinchi ikkitasiga mutlaqo sinkronlashtirmasdan boshlasangiz, platformaning harakatlanishi uni har yarim tebranishda bir marta tezlashtiradi. Natijada u birinchi ikkitasiga moslashadi. Bu metronomlar sonidan qat'iy nazar ishlaydi. Platforma shunchaki ko'pchilik metronomlar uni qayerga itayotgan bo'lsa, o'sha yo'nalishga harakat qiladi. Biz metronom tebranmasining yoki boshqa osillatorning pozitsiyasini aylana ustida nuqta sifatida tasvirlashimiz mumkin. Bu uning fazasini ko'rsatadi, ya'ni u aylanishning qaysi qismida ekanligini. Shunday qilib, siz tebranmaning eng o'ng nuqtasini 0 daraja deb atashingiz mumkin va keyin eng chap nuqta 180 daraja. Tebranma oldinga va orqaga tebranganda nuqta aylanada harakat qiladi. Osillator chastotasi qanchalik yuqori bo'lsa, bu nuqta shunchalik tez harakat qiladi. Shunday qilib, bu ikki sil chastotaga ega ikkita metronomni ifodalaydi. Va bu xuddi chastotasi bir sil, lekin fazada to'liq mos kelmagan ikkita metronomni ifodalaydi. Metronomlar fazada sinkronlashtirilganda, ularning nuqtalari birgalikda aylanada harakat qiladi. Biz bu tasvirni sinkronlashtirish xatti harakatlari uchun, matematik modelni tasvirlash uchun ishlatishimiz mumkin. Bu Kuramoto modeli deb ataladi. U shuni aytadiki, har bir nuqtaning aylana bo'ylab harakatlanish tezligi uning tabiiy chastotasi bilan birga, boshqa barcha nuqtalardan qanchalik uzoqligiga bog'liq bo'lgan ba'zi miqdorlarni o'z ichiga oladi. Va bu atamaning kattaligi bog'lanish kuchi bilan belgilanadi. Men uni aslida vizual tarzda o'ylashni yaxshi ko'raman. Masalan, siz do'stingiz bilan yo'lakda yugurayotganingizni tasavvur qilaylik. Va ehtimol sizning do'stingiz sizdan tezroq. Do'stingiz shunday deydi: "Qani tezroq harakat qiling. Chunki siz ortda qolasiz, sekinlashasiz." Shunday qilib, agar sizda yetarli iroda bo'lsa va bilasizmi, agar siz o'zingizni yetarli darajada harakatlantirsangiz va agar do'stingiz yetarlicha moslashuvchan bo'lib sekinlashsa, unda siz orasidagi bog'lanish, tabiiy yugurish tezligingizdagi farqni yengishga yetarli bo'ladi. Ammo agar siz juda yaxshi do'st bo'lmasangiz yoki, bilasizmi, agar siz o'zingizni tezlashtira olmasangiz, unda bog'lanish yetarli darajada kuchli bo'lmaydi va bir odam ikkinchisidan bir necha marta o'zib ketadi. Janubiy Sharqiy Osiyodagi yong'in chigirtkalari juda yaxshi do'st bo'lishsa kerak, chunki ular o'zlarining miltillashlarini sinkronlashtiradilar. Har birining miltillash chastotasi o'ziga xos bo'lsa ham, ular bir-biriga shunchalik kuchli bog'lanadiki, yuzlab, hatto minglab chigirtkalar bir lahzada birga miltillaydilar. Buning ajoyib simulyatsiyasi Nicky Case tomonidan yaratilgan. Siz alohida chigirtkalar o'z ishlarini qilayotganini ko'rasiz. Keyin siz ularning o'zaro ta'sirini yo'qishingiz mumkin. Endi Kuramoto modelida bu har bir chigirtkaning har bir boshqa chigirtkaga ta'siri bo'lishini anglatardi. Ammo bu simulyatsiyada chigirtka faqat uning qo'shnilaridan ta'sirlanadi. Agar u yaqinida 1-11 miltillashni ko'rsa, u ishki soatini biroz oldinga suradi. Shuning uchun u odatdagidan tezroq miltillaydi. Endi bu qiziqarli tomoni shundaki, ta'sirlar kichik va kisofali bo'lishiga qaramay, vaqt o'tishi bilan siz barcha chigirtkalar orasida to'lqinlar harakatlanayotganini ko'rishingiz mumkin va oksirokibat, ularning barchasi bir vaqtda miltillaydi. Siz o'ylashingiz mumkin bo'lganidek, agar bog'lanishni oshirsangiz, tizim tobora ko'proq sinkronlashtiriladi. Ammo bu sodir bo'lmaydi. Bu xuddi suvni past haroratda muzlatishga o'xshaydi, suv bo'lib qoladi. Harorat tushib borgan sari hech qanday o'zgarish sodir bo'lmaydi. Lekin tanqidiy haroratda molekulalar o'z holatini to'satdan o'zgartira boshlaydi va suyuq o'rniga qattiq. Bu aslida bir xil narsaning vaqt versiyasi bo'lib, ular o'z fazalarini vaqt davomida qulflashadi. Bir marta kritik bog'lanish darajasini oshirganingizda. Va o'sha paytda vaqt davomida kristallanish jarayoni sinkronizatsiya deb ataladigan hodisadir. Bu Budapestda bir chiqishdan so'ng qarsak chalayotgan tomoshabinlar. Ammo keyin nima sodir bo'ladi? Bu mutlaqo tabiiy. Ular kimningdir ko'rsatmasini kutayotgan yo'q. Faza o'zgarishini ko'ra olasizmi? Sinkronizatsiya hodisasi haqida gapirayotganimizda,
Uni juda jozibador kiladigan narsalardan biri bu tabiatning har bir olchovida sodir bo'lishi. Subatomikdan kosmikgacha tabiat tomonidan yaratilgan har bir aloqa kanalidan foydalanishidir. Gravitasyon o'zaro ta'sirlar, elektr o'zaro ta'sirlar, kimyoviy, mekanik nima desangiz, tabiat ikkita narsaning bir-biriga ta'sir qilishini qo'llaydi. O'zimizning o'yimizni olib ko'raylik, biz uni faqat bir tomonini ko'ramiz. Chunki u o'z o'qida yer atrofida aylanayotganda, har safar yer atrofida aylanadigan vaqtida bir marta aylanadi. Biz uni yerga tidalli bog'langan deb aytamiz va bu bizning quyosh tizimimizda keng tarqalgan ta'sirdir. U yerda o'z sayyorasiga tidalli bog'langan 34 oy mavjud. Bu qanday sodir bo'lishini o'ylash juda oddiy. Oy o'zining aylanish tezligi bilan boshlanadi. Lekin sayyora tomon yaqin tomonida gravitatsion tortishish kuchliroq. Shuning uchun oy tuxum shaklida deformatsiyalanadi. Bu esa bu yerda juda ko'p ta'sirni kuchaytiradi. Oy davomida yer atrofida aylanishda davom etar ekan, bulg'angan joylar sayyora bilan moslikdan chiqib ketadi va shuning uchun ularga ta'sir etuvchi gravitatsion kuch doimiy ravishda ularni qayta moslashtirishga tortadi. Bu esa oyning aylanishini sekinlashtiradi. Agar oy dastlab juda sekin aylanishga kirsa, bu mexanizm uni tezlashtirishga qodir. Bizning quyosh tizimimizda boshqa go'zal sinkronizatsiya hodisalari mavjud. Yupiterning eng ishki uch oyisi Io, Europa va Ganymede faqat sayyora bilan tidalli bog'langan emas. Balki ular bir-birlari bilan birga-birdan to'rt orbital rezonansga ega. Har safar Ganymede Yupiter atrofida aylanayotganida, Europa 2 marta, Io esa 4 marta aylanadi. On to'qqizinchi yillarda ba'zi Rus kimyogarlar kimyoviy reaksiyani izlashdi. Bu pendulumning kimyoviy analoglarini aylantiradi. Ya'ni biror narsani kok va tongiz orasida doimiy ravishda siljitish mumkinmi? Osonlik bilan siz bu imkonsiz deb aytishingiz mumkin. Chunki termodinamik prinsiplari shuni ko'rsatadiki, yopik tizimlar vaqt o'tishi bilan entropiyalarni oshiradi. Ular shunchaki muvozanatga keladi. Lekin kimyoda yoki termodinamikada siz muvozanatga monotonik tarzda erishishingiz kerakligini aytadigan bir prinsip yo'q. Siz harakat qilishingiz va erishish jarayonida ostillatsiya qilishingiz mumkin. Bu Boris Belousov va keyinchalik Anatol Zabotinsky tomonidan kashf etilgan narsadir. Shuning uchun bu reaksiya Belousov-Zabotinsky yoki bize reaksiya deb nomlanadi. Men uni tezlashtirdim chunki bu ranglar orasida yarim soat yoki undan ko'proq davom etishi mumkin. Endi u ko'proq vaqtni quygan tongiz rangida sarflaydi. Shuning uchun men u joylarni tezlashtirdim. Bu juda ajoyib va kimyoviy reaksiya ranglar o'zgarishlarini harakatda bo'lganidek ko'rish hayratga soladi. Kimyoviy moddalar soat kabi harakat qiladi, pendulum kabi. Shunday qilib, aralashtirilgan reaksiya sizga, bilmayman, kvadrilyonlar bo'lgan molekulalarning barchasi bir vaqtda bir xil ishni qilayotganini haqiqatan ham his qilishingizga yordam beradi. Boshqa tomondan, agar siz aralashtirmasangiz, agar siz shunchaki bize reaksiya Petri idishini qo'ysangiz, menimcha hatto yanada ajoyib narsani ko'rishingiz mumkin. Bu esa siz ranglarning spiral to'lqinlarini yoki maqsadli naqshlarni ko'rishingizdir. Ranglar doiralari suyuqlikda kengayib boradi. Ehtimol, suyuqlik o'zi harakat qilmaydi, bu pondagi to'lqinlarni ko'rmaymiz, lekin tinch bo'lmagan narsa kimyoviy konsentratsiyalardir. Siz bizede reaksiya ishida kok to'lqinlarni ko'rishingiz mumkin, bu kimyoviy to'lqinlardir, suv to'lqinlari emas, va ular shunchaki tarqaladi va doimiy tezlikda harakatlanadi yoki spiral ko'rinishida ko'rinishi mumkin, bu esa o'sib boradi va aylana boradi. Haqiqatan ham galati va qo'rqinchli bo'lgan narsalardan biri shundaki, bu bir xil fenomen, yurakda ham ko'rinadi. Siz yurakda spiral to'lqinlar elektr tarangligini ko'rishingiz mumkin. Bu to'lqinlar kimyoviy osillatsiyalar va BZ reaksiyasidagi kimyoviy to'lqinlarga aniq o'xshaydi. Va bu mening murabbiyim Art Winfrey ismli odamni ilhomlantirgan narsa edi. U kimyoviy reaksiya to'lqinlarini yurak aritmiyalarini tushunish uchun ishlatdi. Bilasiz, eng xavfli aritmiyalardan biri. Ya'ni sizni o'ldirishi mumkin bo'lgan turini esitgan bo'lishingiz mumkin. Bu haqiqatan ham bir necha daqiqada ventrikulyar aritmiyalar, ayniqsa ventrikulyar fibrillatsiya. Winfrey'ning ishlari bu aylanuvchi spiralni yuraklarda va kimyosi asosida ko'rish. Bu ventrikulyar fibrillatsiyaga nima sabab bo'layotganini tushunish uchun nazariyaga olib keldi. Va biz qanday qilib, masalan, yaxshiroq defibrillatorlar dizayn qilishimiz mumkin edi. Bu nazariyaning yaxshi natijasi bo'lishi mumkin bilasiz. Fibrillatsiyalangan yurakdagi sinkronizatsiya yetishmasligi qon quyilmasligiga olib keladi va keyin to'satdan o'lim keladi. Shunday qilib, juda oz sinkronizatsiya albatta muammo.
Ama juda kop sinkronizasya ham muammo keltirib chiqarishi mumkin. Esingizdami Galati Millennium koprigi, bu hamma narsa odamlar sinkronligi deb ataladigan narsaga bog'liq bo'lgan. Odamlarning birgalikda yurishi uni osilatsiya qilishiga sabab bo'ldimi? Aslida buni aksincha deyish mumkin. Millennium koprigi yengil chiroq kabi ko'rinishi uchun mo'ljallangan, shuning uchun uning konstruksiyasi o'ziga xos. Oddiy osma ko'prikdan farqli o'laroq, uning qo'llab-quvvatlovchi kabellari yonma-yon cho'zilgan, gitara iplariga o'xshab. Fuqarolik muhandisligi adabiyotida barcha dizaynerlar biladi. Agar odamlar ko'prikda yurishsa, siz oyoq ko'prigini inson yurishining chastotasi bilan teng rezonans chastotasida kurmasligingiz kerak. Shunday qilib, biz bir soniyada ikki qadam taslaymiz. Biri chap oyogingiz bilan, biri o'ng oyogingiz bilan. Shunday qilib, fuqarolik muhandisligi bilan shug'ullanuvchilar bilishadi. Agar odamlar ko'prikda yuradigan bo'lsa, u vertikal yo'nalishda 2 Hz rezonans chastotasiga ega bo'lmasligi kerak. Hammasi buni biladi, jumladan Millennium ko'prigini qurganlar. Lekin ular bilmagan narsa shundaki, chastotaning yarmi ham muhim, ya'ni bir soniyada bir sikldir. Bu esa siz chap oyogingizni qo'yganingizda yuz beradigan chastota. O'ng oyogingiz bilan shuncha vaqtni sarflaysiz. Shuning uchun bu muhimmi? Chunki siz ko'prikdan o'tayotganda, chap oyogingizni qo'yganingizda ko'prikka ozgina tomonlama kuch qo'yasiz. Odatda bu muammo bo'lmaydi, chunki odamlar o'z temponda yurishadi, ular sinkronizatsiyalanmagan. Shuning uchun ularning tomonlama kuchlari pastga bosadigan kuchlarga qaraganda faqat 10 baravar kichik bo'ladi. Bu esa e'tiborsiz bo'ladi va ko'prikka hech narsa qilmaydi. Lekin agar ko'prik bir soniyada bir siklli tomonlama chastotaga ega bo'lsa, bu Millennium ko'prigida bo'lganidek, odamlar ko'prikni biroz harakatga keltira boshlashi mumkin. Ko'prik yopilgandan so'ng muhandislar o'z hamkasblarini ko'prikdan ko'proq odamlar bilan o'tishga taklif qilishdi. Shu vaqt ichida uning tezligini o'lchashdi. Ko'prikda 50 kishi bo'lganda juda oz harakat bo'ldi. 100 kishi bo'lganda tebranishlar deyarli oshmadi. 150 da hali ham harakat yo'q edi. Lekin faqat 10 kishi qo'shilganda 156 tezlik keskin oshdi. Ko'prik harakatlanib, okilish kunida bo'lgani kabi harakatlandi, sistema faza o'zgarishiga uchradi. Agar odamlar ko'prikni biroz harakatga keltira olishsa, ma'lum bo'ldiki, odamlar ozgina tomonlama harakatlanayotgan platformada yurishni xohlamaydilar. Agar siz tezlikni oshirib ketayotgan poyezd ichida bo'lsangiz, agar siz qayiqqa o'rib tursangiz va u yon tomonga harakatlana boshlasa, odamlar oyoqlarini kengaytirishadi, o'zlarini barqarorlashtirishga harakat qilishadi. Va ular ko'prikning yon tomonga harakati bilan birga yurishni boshlaydilar. BBCdan odamlarning buni qilayotganini ko'rishingiz mumkin. Bu ajoyib va g'alati. Shunday qilib, ko'prikni tebranishga olib keladigan odamlar sinkronizatsiyalangan yurish emas, balki tebranayotgan ko'prik odamlarni sinkronizatsiyalashga majbur qildi. Shunday qilib, odamlar ko'prik harakati bilan birga harakat qilganlarida, ushbu g'alati pingvin yurishi orqali ular bexosdan pumpa qilishdi. Ko'prikka ko'proq energiya berish va uning harakatini yomonlashtirish. Va shunday qilib, bu odamlar harakatining musbat fikr almashinuvi edi. Ko'prik ko'proq harakat qilishi uchun odamlar bir xil qadamda yurishga harakat qildilar. Bu esa ko'proq odamlarni ko'prikni harakatlantirishga olib keldi. Muammo aniqlangach, ular ulanish kuchini kamaytirish orqali uni hal qilishlari mumkin edi. Ular ko'prik bo'ylab energiya sarflash damperlarini o'rnatdilar. Bu katta uyat edi va ko'prikni ta'mirlash bir necha million funtga tushdi. Ilm fanida biz reduksionizmni amalga oshiramiz, barcha ilmiy kurslarimiz bizga muammoni hal qilish usuli kichik qismlarga bo'lish va ularni tahlil qilish ekanligini aytadi. Bu har bir fan sohasida juda muvaffaqiyatli bo'ldi. Ammo bugungi kunda ilm fanning buyuk chegarasi bu qismlarni birlashtirib, butunlikni tushunishga qaytishga urinishdir. Bu murakkab tizimlar sohasidir. Shuning uchun biz immun tizimini juda yaxshi tushunmaymiz. Biz ongni yoki iqtisodiyotni juda yaxshi tushunmaymiz. Butunlik qismlarning yigindisidan ko'ra ko'proq tuyuladi. Bu esa butun tadqiqot faoliyatim davomida men o'zgacha maftun qilgan klisha. Men qismlarning xususiyatlari berilganida butunlikning xususiyatlarini qanday aniqlashni tushunmoqchiman. Hey, bu video Kivicho tomonidan homilik qilingan, ular bolalar uchun ajoyib amaliy loyihalar yaratadi. Va men hakikatan ham ularning obuna kutilaridan bir yildan ortiq vaqt davomida bolalarim bilan foydalanib kelmoqdaman. Shunday qilib, men ular haqida juda yoqadigan ba'zi narsalar haqida o'ylab ko'rmoqchi edim. Birinchidan, bolalarim bu loyihalarni men bilan qilishni xohlashadi. Kuti kelganda, ular uni o'qish va tayyorlash uchun hayajonlanishadi va siz aniq shuni qilishingiz mumkin, chunki kerakli hamma narsa kutida mavjud. Endi mening bolalarim hali juda yosh, lekin Kivicho har xil yosh guruhlariga mo'ljallangan 8 ta turli obuna liniyasiga ega, yangidan tortib. Ushbu homilik segmentini suratga olayotganda, mening 4 yoshli o'g'lim o'z-o'zidan eksperiment o'tkazishni taklif qildi.
Biz nima kila olishimizni kizikaman. Biz buni itarib ko'rishimiz mumkin va uni qo'yib yuborishimiz mumkin. Bu yaxshi fikr. Keling, sinab ko'raylik. U buni o'zi bilan taklif qilgani uchun juda faxrlanardim va uning bunday o'ylashini davom ettirishini xohlayman. Nima bo'ladi deb o'ylash va kattaroq savollar berish. Kivijo kutisi kutida fikr boshlovchi sifatida bo'lib, vaqtni bog'lash, zavqlanish va soatlab ko'ngil ochish uchun vaqt ajratishdir. Agar siz buni sinab ko'rmoqchi bo'lsangiz, kivicho.com/veritasium 50 gram oting va birinchi oy uchun istalgan kuti uchun 50% chegirma olasiz. Men ushbu havolani izohda joylashtiraman. Shuning uchun Kivichoga Veritasium homiligi uchun rahmat va sizga tomosha qilganingiz uchun rahmat.